Ochamizmi? Bunaqa ochamizmi? Ha, ketdimi? Общийga. Bratim ovoz. 1 2 3. Tema. Iliga Okey. erib ketibdi lekin. Olinglar, olinglar. Okalarga berib. Assalomu alaykum. Xo'sh. Alaykum assalom. Somsa nechi Bizni issiqda yuribmizmi, sovuqda yuribmizmi bilmadik. Somsa nechi tanga bor? Qara Muhammad Ali. Somsa narxi yo'q He, hozir. Muhammad Ali. Olgan yeydi. Hammani Ikkita tayyorlab kumush olinglar. demadingiz-da. Yo'q, ikkita olgan yeydi. All Disney представляем. Yog'och o'z nur tekking. No, o, kayfiyat somsa va yog'och yuz va nur chekking. Dalani o'rtasida Mahitoni dodasini tayyorlaymiz. Mabodo aynaqa jinni необычный narsalar kerak bo'lsa, baka oling. Mana mana bunaqa narsalar kerak bo'lsa, Oy, yog'och temasi, temir temasi, jinni jinni narsalar kerak bo'lsa, Olsang qani? oy, Uzlari bir hamkorlikka nima deydi? hamkorlik uchun, vikinglar uchun. Vikinglar uchun, давай, ketdi. Bismillah. Ih. Xudoga shukur. Shundoq qo'yib yuboraman, g'ijimlanib qolasiz. Rostdan. O'q, uchidagi o'qini ol. O'qlarni olib kel. Orqangda mana mana. E, olib kel u yoqdagilarni ham. Telefonim sizda mi? Oz. Ha? Mana buni qaranglar manzarani. Yo'q, shu naryoq bo'lib ketdi. Naryoq taraf. Naryoq taraf. Quyoshni botishini kuzatib. Eh. Bo'ldi. Bitti. Voy do'stim, manzarani qarang. Необычный joylarni topasiz, mana shunaqa. Съёмка ga chiqqanmiz. Qayerda deb o'ylaysizlar? Voy, Magazin nima kerak? Magazin ketyapti hozir. tandir go'sht. Ha? Mana shularni ko'p Okey. kilo. Buncha o'tirasan, tez voy. Kechib ket. Voy, manzaraga nechi. Qanaqa forma kiyib olgansiz? Bugun mana bunaqa manzaraga съёмка ga chiqqanmiz. Mana buni qaranglar, arbaletni o'qlari bilan. Nechi baho berasizlar? Manzarani bitta ko'rsatib yuboring. Yomoni bo'ladi, kutinglar. Mana manzarani qaranglar. Bugun съёмка damiz. Sizlarga bugun chiroyli bir manzarani ko'rsatay. Bu yoqda bog'lar, bu yoqda mana bunaqa suvlar, tog'lar. Manzarani qaranglar. Maza qilib. 10 tarvuz. Maxetto dedik ana. Olg'a vikinglar. Ha, mana vik Kafechilar, okalar, sizlar uchun bilasizlar. Mana турецкий restoran sariyonlar mundoq solib berasizlar-yu. Eng необычный so'nggi rusumdagi mana shu okam kelaverasiz. Anaqa ziravorlarni аккуратный solib qo'yasizlar. Ishxonanglar tursa, ses kelsa ham talabga javob beradigan xohlasangiz Ben seni çok seviyorum. Başla. Balon ben seni çok seviyorum. Mua. Bitta shuni och aka tushgani. Tirs qilib. Bir, Qorasidan Bir, ketdi. ikki, uch. Tema. Ochiladi. Ta ta ra ta ali bor. birman. Qo'yish, qo'yish. O'zi qo'y. Bir, ikki, uch. Bittasi. Yo'qmi? Achchiq ekanmi? Ya'ni qizil chirchiq ekan-ku. Chetki, chetki aka. To'xta, mana buni bundoq tiqib oling. Birinchi mana buni oling, keyin chiqadi aka o'zi. Az. Bir minut. Bittada ko'taramiz-da. Ay, sekund. Mana bu tishib ketib turing, buni issiq ekan-ku mana bu. Bir minut. Buni olib turing aka, butunlay. 1 2 3. Qanaqa qani? Jup jup qo'yiladi endi. 2 3. Hoppa. Or, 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 or. Pishadi. Mana kayfiyat somsa universalda, tandir ham pishirib Короче, ketaveradi. Muhammad Ali. Bitta g'ijimlab yuboring, ikki naложениеga. Pishganini ko'rsatinglar. Unga ham qo'yaymi taxt, ana taxtaga. 1 2 3. Cho'tkiymi boshdan? Zo'r. Aka yurib keling, yurib. Ha. Keyin qo'yilishini detalni anaqasi. Unaqa Ha. o'zini. 1 2 3. Stop. Voy, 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 voy. To'rt bil. Все, menga ishlab berdingiz. Sizga ishlab berdim. Ha, kadringiz xato ketmadi. Xuddi yana bitta akajon shunaqa. Bu turadi, joyi joyi mana shu akajon, bu xuddi bu tarvuz. 1 2 3. Tamam. Все? Okey. Qani? Okey. Siz mana buni olasizda. Bundoq bitta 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 suyagini shilib turasiz. Men bu yoqdan shorrani qilib qo'yaman, Muhammad Ali. Go. Bir pastroqdan. Bir. Kesanglarchi. Mikrofonlar yo'q u. Так. Sal ana stakanni yaqinroq ayting aka. Zo'r. 1 2 3. Tamam. Bismillah. Zo'r. Orqa kadr ketdi. Birinchi. Akajon, shunaqa yeb beringki, maza qilsin ko'rib odamlar. Через. Yog'lar oqib ketsin. Nima mana buni? Go. 1 2 3. Aka, eshitdingiz, siz ham yeng, akajon, siz ham ko'rasiz. Ha. 1 2 To'xta, 3. chayni olsinlar. O'sha bilan qiziqda, aka, ustiga yeysiz-ku, appetitni chiqadi. Ketdimi? Aka bir minut. Так. 1 2 3. O'zingizga aka bitta tishlab bering yana. Ustiga, ustiga da. 1 2 3. Zo'r. Lekin achib ham ketdi. Og'zim Vikinglar bu yil birinchi o'rinni oladi. Qanaqa? O'zbekiston bu yil birinchi o'rin bo'ladi. Ya, birinchi o'rin emas. Jahon 2 3. O'zbekiston bu yil Birinchi. jahon Qolgan chempion. Yo'q, siz Ya nima siz dedingiz? mana urishtirgani boshla. O'zbekiston jahon chempioni deylik. Siz Yo'q, O'zbekiston bu yil deyman. Jahon chempioni bo'ladi. Nima deyman. 2 3. O'zbekiston. Akajon, O'zbekiston bu yilni siz aytasiz, birga keyin jahon chempioni bo'ladi. Birga aytasizlar. Qo'shilasiz jahon chempioni bo'ladi. Sen to'kilib ketyaptimi? To'kilyapti. Zo'r chiqyapti shu. O'zbekiston bu yil deyman. O'zbekiston bu yil jahon chempioni bo'ladi baravar. Ha. Bir u yoqqa qarab. 1 Menga qarab. 2 3. O'zbekiston bu yil jahon chempioni bo'ladi. O'zbek anasi stralasi hammasi bizani qarg'aydi. Yana yana kuchliroq aytsinmi? E, qayerqa solib olaylik, kelinglar. Endi boshlandi bizaniki. Давай. Syomka tugadi. Mana bu yoqda qancha odam kutib o'tiribdi. Agon bolalar. Pichoqni oling, o'sha yerda pichoqni maydalayveraman. Vikinglar agon go'shtga. Tandir go'sht Akajon, mikrofon. ajallari keldi mana. Bo'rilar. Bu yoqda bitta bo'ri. O'zi tinchitib bo'libsiz qo'yi. Sobirjon. Somsa pishirib berdilar bizaga. Kayfiyat somsa. Baraka topsin. Ishchilari, ha, shogirdlari. Olinglar, uka. Zo'r pishirdi. Baraka topsin. Mana. Soyi bo'yida mana bunaqa tandir go'shtlarni yeyishga nima yetsin. Shundoq o'sha oling, Ko'ringlar. uka, tir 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 tir. Syomkani tugatib oldik. Mana bunaqa qilib sekin Anaqa. tandir go'shtlarni maza qilib yeymiz endi soy bo'yida, Chorvoqda. Uka. Mana buni Oling, ha, maydalayver. Mana bu yig'ilmayotgan sinfdoshlarga nima gapingiz bor? Rustamga. Ular keyingi ham yig'ilmaydi. Yo'q. Mana bunaqa joyda kelsanglar maza qilib tandir go'shtlarni yeb, somsalarni. O'zi yig'ilasizlarmi sinfdoshlar? Ha, albatta. Ha? O'tirib turasizlarmi? Kamera uchun gapirmanglar faqat. Ya, Rustam kelmaydi Rustam. Yo'q. Sinfdoshlar bormi bitta? Fazliddin ham yo'q o'rtada. Keldim bugun?